27 sentyabr kuni O'zbekiston futbol federatsiyasi yangi prezidenti Umid Ahmadjonov lavozimiga tayinlangandan keyin ilk marta jurnalistlar bilan matbuot anjumani tashkil qildi. Milliy Olimpiya qo'mitasida bo'lib o'tgan anjumanda rahbar bilan birga O'zbekiston futbol federatsiyasi vitse-prezidenti Shoakram Isroilov, Milliy Olimpiya qo'mitasi bosh kotibi Oybek Qosimov, shuningdek O'zbekiston futbol federatsiyasi ijro qo'mi a'zolari, O'zbekiston davlat jismoniy tarbiya va sport qo'mitasi raisi Rustam Qurbonov va Bunyodkor bosh direktori Murod Aliyev ishtirok etishdi. O'zbekiston futbol federatsiyasi prezidenti tashkilotda kutilayotgan o'zgarishlar bo'yicha savollarga javob qaytardi. Mani konkret savolim bor edi, hozir ovoz bergan savolni davom ettirmoqchi edim, qaysi ma'noda. Shunaqa oldingi federatsiyada ishlagan xodimlar borki, nima deydi, umuman xalqqa oldida umuman obro'si qolmagan shaxslar bor federatsiyada ishlagan. Misol uchun biz eshitganmiz, shu terma jamoalar markazi bo'lardi, u faoliyat to'xtatildi. Keyin masalan PFLda ham pozayibdi, judayam obro'si tushib ketgan, tomoshabinlar kirmayotgan. Umuman sizga beradigan savolim, mana shunaqa agar xohlasangiz aniq familiyasini aytishim mumkin, masalan Asqar Tolibjonov yoki Farhod aka Magomedov. Bu o'sha rahbar sifatida ishlagan xodimlar umuman ishonch qilolmadi o'ziga belgilangan vazifani qilolmadi. Masalan federatsiya oddiy zbornik o'yinni terma jamoa o'rtoqlik o'yinini ham tashkil qiladi. Umuman mana shunaqa xodimlar bilan unaqa rahbariyat bilan birga ishlashga tayyormiz. Umuman yoki ular o'z lavozimidami yo'qmi, misol Asqar Tolibjonov haqida to'g'risi aniq hech qanaqasi rasmiy informatsiya berilmadi. Ikki Farhod aka Magomedov lavozimni qanaqa ko'rib chiqdilar? Ularga hurmat sarflagan holda uzr, lekin shundan so'ramoqchiman. Hozir aytib o'tganimizdek, ikkita futbolchi hozir boshqatda. Umuman o'zgartirish kiritmoqchimiz. Har bitta shtat bo'yicha o'rganib chiqib, o'zingizlar beshtasida bir 2-3 kunda e'lon beramiz. Tanlov asosida bizni xodimlarni tanlamoqchimiz. Nima desa bo'ladi, endi buni kimga yoqadi, yoqmaydi bu narsani aytishga majbur bo'lsa, federatsiyada 90% odam yashaydi. Futbol baribir borib o'sha muxlislarni ham xohish irodasi O'zbekiston terma jamoasini jahon chempionatiga chiqishga borib taqaladi. 2022 yilda jahon chempionatiga chiqishni maqsad qilganimiz deb aytib o'tdingiz va oldimizda 2019 yilda Osiyo chempionati turibdi va yosh o'sha kichik yoshdagilar o'rtasidagi jahon chempionati Osiyo chempionatlari. Biz hozirgi kunda 5-6 yil avval Osiyo kuchli to'rtligiga kirgan bo'lsak, hozir 6-talikka tushib qoldik va borgan sari bu pasayib-pasayibdi-ku, yuqorilamayapti FIFA reytingida. Bunga sababchi qilib yana bitta narsani ko'rsatish mumkin. Bu o'sha o'rtoqlik o'yinlarini tashkil qilinishi va uni bekor qilinishi bo'yicha biz menimcha jahonda rekordchi hisoblansak, rekordchi hisoblansak kerak, sababi kelishiladi, bekor qilinadi. Kelishiladi, bekor qilinadi va bu vaholanki terma jamoamiz, davlatimiz avtoritetiga ham qaysi ma'noda ta'sir qilishi mumkin. Shu masalada terma jamoalar bilan o'rtoqlik o'yinlari va terma jamoa o'yinlarini tashkil etish bo'yicha o'sha o'rtoqlik o'yinlar alohida jamoa tuzadimi yoki oldingi federatsiyada ishlagan o'sha xalqaro bo'limdagilar Sherzod degan belgilik shu o'xshagan xodimlar yana qolib ketadimi? Sababi o'sha jurnalistlar qishloqqa degan ham, haykal o'rnataman degan ham o'sha shaxsni vaholanki futboldan chiqmaganda, futbolni tushunmaydi. Arablar bilan o'ynaydigan nimada Koreyslar bilan, Tailand bilan yoki kim bilandir o'rtoqlik o'yin yoki Armanistonning qaysi klubi bilan o'rtoqlik o'yinlari muxlislarsiz Qirg'iziston bilan ham xuddi shunaqa bo'ldi. Futbol muxlislari uchun, shuning uchun o'zimizda yoki o'sha davlat tilimizda ochiq-oydin futbol o'ynasizlar. Tek o'rtoqlik o'yinlari. Bu birinchi savolim, ikkinchi savolim o'zimiz ichki chempionat translyatsiyasi masalasida. Klublar imkoniyati yetmaydi o'ylar. Hozirda yaxshi tashkil qilinibdi, o'sha MyKujo sayti bilan onlayn translyatsiyada bo'libdi, lekin hamma ham uni ko'ra olmasligi mumkin. Sport kanal bilan hamkorlikda hozir futbol TV ochildi. U bilan hamkorlikda qanaqadir loyiha ishlab chiqilib, o'yinlarni jonli translyatsiya qilish qaysi ma'noda shu kelishilgan o'yinlarni oldini ham oladi, hakamlikni nohaqlikni ham oldini olish mumkin deb shu bo'yicha ham alohida dasturda kiritilgan manda bor. Rahmat. Soli bo'yicha oldimizda 2022 yildan oldingi va keyingi yili Osiyo o'yinlari bo'ldi. Endi Osiyo o'yinlari turdi. 2019 yillarda Birlashgan Arablar Osiyo Kubogi. Bundan tashqari 2020 Olimpiya o'yinlari. Olimpiya o'yinlariga nafaqat erkak futbolchilar, ayol futbolchilar bilan qatnashmoqchimiz. Ularni qanaqa tizimni o'zgartirib, hozir doimiy o'quv va mashg'ulotlar ushlab turib, shu tog'li rayonlarimizda sport qilib, boshqa qilib, mana o'zingizlar bilasizlar,
ko'p klublarda tirnash o'rinlar, shu masalasi muammosi. Doholasa bu jahon chempionatidan oldingi qiladigan har bitta mana shu to'rtta musobaqamiz bor, hammasida rezultat ko'rsatishga harakat qilamiz. Juda ham katta rejalarimiz bor. O'rtoqlar uchrashdi deganda shu narsani hozir bildirib iltimos qildik biz. Osiyomiz shu Yevropa komandalari bilan biz o'rtoqlar uchrashib, komanda aytganimdek 90% hozir almashdi. Hali mana shu aytayotgan odamingizni hali o'zim qabul qilib gaplashganim yo'q. Sababi hozir shtatda boshqalar chiqamizdan keyin keyin shu odam qaysi shu shtatga loyiq loyiqmasligini ko'rib chiqib boshqalar qo'yamiz. E'lon beramiz desa aytamiz. Xohlasangiz ham keling. Ketganingizdek buni judayam qattiq nazoratga olib turib, televideniya bilan iltimos qilib, shuncha aytyapmiz-da, kiringlar, birgalashib ishlaylik degan maqsad shu narsa. Hammangizdan iltimos qilardim. Kelinglar o'zingizdan takliflarni beraylik. Biza bir tarafda bo'laylik. Misol uchun, xalqqa futbolga, nafaqat futbolga, boshqa sportlarga tortishish masalalarini ko'raylik. Kelinglar, juda ham xursand bo'lamiz. Nima taklifingiz bo'lsa, mana poyezdkalar bo'ladi, boringlar, birga bizni yuboraylik sizlarni. Ko'ringlar, mana misol uchun har xil chempionatlar bo'lyapti, boshqa bo'lyapti. Mana 16 yoshligim bilan Saudiyaga borib keldim, mana xabarda bor Osiyo chempionatiga chiqa olmagan bo'lsa ham, nima sababi? Abushatda borib yoritib beringlar o'shani bizga. Xalq eshitsin, nima xatolik bo'yapti o'tdi. Ochiq futbolga sizlar yordam beringlar, birgalashib ishlaylik hammamiz. Mana grafik qilamiz, kiringlar, mana har xil saytlar bor. Hammasini grafik qo'yib, bitta-bitta payskiga o'zimiz jo'natamiz. Borib o'shatda ham yoritib beringlar ularni o'rganishiga, misol uchun ularni futboli qanaqa, xalqqa qiziqu, faqat biz ham o'zimizdan futbolni yoritib turish, misol uchun boshqa narsa, lekin joyiga borib turib, uni o'rganib, xalqqa yetkizsak, qanaqa xalqni futbolga tortib olamiz, misol uchun. Kelinglar, hamma sharoitni qilib beramiz. Rahmat.